Joyce koy. O çeşek yine arabayı bozmaz. Sepim gelin geldi. Tök iç işlet duramız yüzünde hocam. Ben toyu bu vaktine yine dap geteme. Ayı bunu serpem gelin ödüsü. Toyu bu gücü işlet duramız yüzü. Toyu bu vaktine yine dap geteme. Bu mal sepim gelin geldi. Toyu bu vaktine yine dap geteme. Makırra yeri ha yibiyer. Ayı sepim de giderse lan işlet vasıza. Toyu bu vaktine yine dap geteme. Sepim gel. Sepim gel. Sepim gel. Abi ne yapayım? Sepim gel. Katta ku. Farkı yok. Sepim gel. Sepim gel. Koçingle koçingle. Kendi kapısına mantı. Akı var. Ay ya ki yakışma tırpsalama. Ben şu en erge teyip dersim çükürle böyle giner sana. Hamasın yerimi yıta taşıdım. Sonra kızım köyün ama bu şöyde var diye. Kençerim sonra geldik geldik mi? Yok. Kurpaçan o gitken gittim. Etkendim ki senge. Korpaçanı mıhlap koy gendi. Mıhtem o gitken eken daha toplanmadı. Çarçap gettim. Hudduziz kılıklarınızı kuçur ogen. Çarçap gettim. Barsa yedir, real çempiyon. Bana des Benzema. Barsa yedir, real çempiyon. Bana des Benzema. Peçinliğine ona da yemeydi. Hudduziz. Ağrını yok. Alo Nergis, bugün keçke vaktim var mı? Dertçeli gibi olaydı, tanrı gibi olaydı. Kup cöyre gibi olup damar gelerdi. Turgan kuringa kuyla golü bilem ki. Doktor, okuma. Davay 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 davay. Bo'g'irsog'im uyga kam kelyapti. Böyle bilaman. Kasallik nomi anti-er. Qayerda ishlaysizmi? Maktabda. Maktab turiga tushuntiraman. Er ham o'qituvchida gap. U bechora dars qilaman deb shasht bilan keladi. Kelsa bu maktab bardak. Muylo olinmagan. Olingan. Qachon oxirgi marta o'qituvchingizga ustoz, sizni yaxshi ko'raman. Darslaringizni maromiga yetkazib o'tasiz deb aytdingiz. Ancha bo'ldi aytmaganimga. Rahmat. Keyin o'qituvchi nima qiladi? Boshqa maktabga ketadi. Kim yurasiz? Ustoz darslar sog'indik deb. Mayli doktor. Assalomu alaykum doktor. Qaga? Shu payshanba, dushanbada og'ir o'tyapti-da yoki yakshanbada tez o'tib ketyapti. Bo'ldi, men tushundim. Vitamin uka, shundan har kuni bir qoshiq ichasan, har kuni payshanba. Rahmat doktor. Registratsiya qilmanmi? Uka, otingni aytib ketgin. Gladiator Maximus. Vitaminni chiqqandan ishlaymisan? Yo, yaxshi misiz? Bozordagi savdolarda nima gap? Ishlaringiz xudoga shukrmi? Tovaringiz olin qaytarib, maqtab sotganingiz podarginar. Nima deyman, 9 gacha uxlaydi-ku bu. Nima qilay? Olingda chiroyli yangisiga deb almashtirib bering. Siz bozorchisiz-a? Bozorchasiga tushuntiraman, yuringda skladka. Endi tovar top ketganingizga ancha bo'ldi. Vazvrat qilishga kech. Etiketkasini buzmasdan olib kelganingizda ham mayli edi. Endi bu kiyim tabizga o'tirmagan bo'lsa, ikkinchi kiyim olaman. Peredelka qilish kerak, qimmatroq parashokka yuvish kerak, ximchistkaga olib kelib turish kerak. Basharasini qarang, g'ijimligini. Kuyov, dazmol qilish kerak, dazmol. Ko'chadagi mayka shortiklarga ishingiz bo'lmasin, ular sintetika, havo o'tkazmaydi. 2 marta kiyganingizdan keyin pishib qolasiz, kuyov. Bo'pti, urushmaymiz, yarashamiz endi. Hammaladiz, paplinni xil pillatib kiyib yuravering, guchi armaninglarga ishingiz bo'lmasin, bozorlarga ko'z tegmasin, bozorda nalog bosmasin. Amin Allohiga. Naski ham teshildi. Ana, oylikda olib-ku. Bitta naski olamiz shunga endi. Sizlar bilan mazza. Dadas, to'xtang, to'xtang. Bilasizmi, men bitta kunga ko'rib qo'ydim. 1,200,000 deb ishona olishim kerak. Ha, Wi-Fi'ga pul to'lashimiz kerak. I sochimni baqlajonga bo'yashim kerak shunga. Eshigi ham ikkita bo'ldi. Ha, mayli, oylikda olib. Bitta naski olaman o'zimga. Sizlar haligi men bilasizmi, 60 dollarga zo'r qomada ko'rib qo'ydim. O'shanga mos tufli ham olishim kerak. Rahmat. Oylik jamonlik. Ana endi bitta naska olaman. Mazza. Rahmat. Kipri ektirishim kerak, mo'yloy ektirishim kerak. Rahmat. Sani mo'yloy ingrasiya bo'lmanku. Man naska uchun 10,000 so'm asrab qo'yganman. Happy birthday to you. Tug'ilgan kuningiz bilan, dadajon esa sizni tug'ilgan kuningizga atab pullarimni tejab yig'ib-yig'ib siz yaxshi ko'rgan, sifatli, dim qolgan Nina bilan ipod
Nima qilaman? Naski gizitib beraman ada jonisa. Sizlar ketinglar, men o'zim yashayman. Naski. Doktor, erim kasal bo'lib qoldi. Quloqi yaxshi eshitmayapti. Urdingizlarmi? Quloqi yaxshi. Og'ir apardasi butun. Perforatsiya yo'q. Ha, perforator yo'q. Pilmin quloqda hamma joyi to'qmoqchiday-ku. Gapirsam eshitmaydilar. Mana qarang, dadasi ertaga gapga borishim kerak. Ha? Yengi qo'yni olishim kerak. Ha? Oyim keladilar ertaga. Ha? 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 Ko'rdingizmi? Bu kasallik tibbiyotda xotinlar virus deb nomlanadi. Bu ko'p gapirgandan ba'zi taqqatidan kelib chiqadi bu kasallik. Buning davosi bu. Qana hamma damron dorilar padromda yozilgan. Kuniga 3 marta ovqatdan oldin ovqatdan keyin osh bizni yopmishda qaytasiz. Har kuni ishga borayotganda kelayotganda yaxshi borib keling, yaxshi kelingizni aytar. Abizatni har payshanba kun tabga ko'ra sport bilan shug'ullanish kerak. Yes. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri. Ana shunday doktor ekan. Ana endi ko'ngil ekan boramiz. Ha? Yuzingni yuvib qo'y panda. Og'zing yo'q chigirtka. Kirlarini yuvib. Hozir. Ebi. Pochog'ingni yig'ishtirib qo'y, abay. Kudalar kelibdi. Kudalar. O'xshatdim man, boshqa. O'g'lim, mana seni ham kuzatyapmiz. Sanam men akayi buchini bajarib, bir qasamyod qabul qilib olgan. Men shu hovlidagi aka lavozimdagi sartarob shahboz. Ha, singlim dushqadan yerga berar ekanman. Ha, hovlimizga, ha, uyimizga, ha, yaxshi qo'zichi bo'lishga tantanali ravishda qasamyod qabul qilaman. Men oilamizga madaniy meroslarni, ha, ya'ni ketmon, lapakdan tortib divan kreslogacha e'zoz bilan ularni ushlab qolishga, molxonadagi sigir, qo'y, hatto tovuq tuxumgacha asrab avaylashga, eshikdagi mix, samariz, agrot qoldagi 12 metrli shinang, sovetskiy narsoz, yozgi kuluch, yo'qolmasligini ta'minlashga, erga tegayotgan qiz oilasidagi mashaqqat va qiyinchiliklarni sabotdan yengishga, tantanali ravishda qasamyod qabul qilaman. Agar ushbu qasamyodimni buzsam, telegramim kodini xotin bilib qolishga mubtalo bo'lasiz. Menga qara! Baloni yemsan, xo'pmi? Baribir xamalasan, olib ketaman. Kechir. G'ayrati bor. Manga yetib kelgan razvedka ma'lumotlariga ko'ra, bugun oilamiz xavf ostida. Maftuna kelyaptimi? Ha, erga tekkan singlimiz kelyapti. Uyda har bitta burchagi, har bitta qarichi, har bitta buyum biz uchun qadrli. Jangga urush haqiqatda turishimiz kerak. Uydan bitta zarra tuproq ham chiqib ketmasligi kerak. Aka, singlim, bizga kelding. G'ayrati bor, quloq hujum bo'ldi. Siz u yoqqa, men bu yoqqa ketdik. Obyekt zararsizlantirildi. Jinoyat ustida ushlanib uzum yemoqchi ekan. Yemaysan uzum. Ovqat tuzini ko'rmoqchi edi. Jangga o'xshaylikni oshirish kerak. Eplab olmayapti buni. Obyekt orqaga qaytarilmoqda. Manda hammasi toza. Mayli, sog' bo'linglar. Mayli, yaxshi bo'l, ha. Ha. Operatsiya tugadi, obyekt jo'natildi. Tamom, atboy. 8, 9, 10. Jinursin, menda talofat bor. Svet bol divizion ko'chiraylik. Hep bular ikkita traktorda. Qulashgan boshmi? Boshga balo bo'lishdi. Uxlamay chiqaman endi kechasi bilan. Boshqa otalar bolalarini uxlata olmasa, men bularni uxlata olmayman. Voy! Obo, endi oshxonaga borib uxlashimga to'g'ri keladi. Xotin Dur, rinja yo'qshadi. Endi seni ko'ramiz. Bolam, kel birga uxlaymiz, xurrak otmaymiz. Kel bolam, kel. Hammadan yig'ishlay, yorini yig'ishidan. Ay
Endi tug'ilgan kuni tabriklash uchun qadaq so'zini navbatini Shavvozonga beramiz, ha? Rahmat, rahmat. Men kutayotgan rahmat e'tibor uchun. Bekist aka, baxtimizga sog' omon bo'ling. Doim ishlaringiz besh bo'lsin, baxtimizga sog' omon. Doim kulib yuring, yuzda kulgina bo'lsin, aramasin. Bundan tashqari, oilaviy baxt tilaymiz. Sihat, salomatlik tilaymiz. Ishlaringiz besh bo'lsin, yuzingizdan tabassum aramasin. Restoranda o'ching. Moshilda oling. Magazinni ko'paytiring. Biznesler zor bu ilk oldu böyle biriksiz. Anlaşmış o kadar mı? Doğum o farzandlarınız baktığı son sorumlu atlayın. Farzandlarınız çempiyon bölsün. Doğum kuruklarımızda siz oldu böyle birin. Tüylerimizde siz boş birin. Şunun için oranız var birin. Evde tüyler katar şehir var bitti. Ben içsin okulu dono bilen iç. Kem kem iç hemen iç. Böyle burada iç. Birinchi marta uchrashuvga chiqqanda har narsada xijolat bo'lib ketaveradi. Birinchi marta uchrashuvga chiqqanlar hayotida ishlatmagan so'zlarni ishlatishi tabiiy holat. Bugun havo yaxshimi? Ha. Sizga qaysi fasl yoqadi? Noyabr. Birinchi marta uchrashuvga chiqqanlar o'zicha shedri bo'ladi. Yuring, muzqaymoq bilan marojno beraman. Faqat pulini o'zim to'layman-da, boshqalarni puliga ovqat yemayman-da. Hozir 38 mingga abituriyat berdim, indamasdan yedi-ku bu. Birinchi uchrashuvga chiqqanlar kelajakdagi oila mustahkamligi uchun eng muhim savolni berib ko'rish shart. Realmi, Barsa? Al-Nasr. Birinchi uchrashuvga chiqqanlar uchun duh hech qanaqa ahamiyat kasb etmaydi. Voy akam! Xavotirolmang, duhlagan o'zim chidiraman kizga. Okey, Shahzon akasimisiz? Men uni Turing, yaxshimisiz? Normal. Qayerdan shamol kiryapti? Qamatni ishlay, yorini yuzidan.